to'g'ri burchakdek uch burchak va unga ichki chizilgan aylanaga oid navbatdagi masalalarni ko'rib chiqamiz. 5-chi masala. To'g'ri burchakdek uch burchakka ichki chizilgan aylana markazidan gipotenuzagacha masofa 6ga teng. Aylana markazidan to'g'ri burchak uchigacha masofani toping. To'g'ri burchakli uch burchakni ko'rib turibsiz va unga ichki aylana chizilgan. Va masalani yechamiz. Bizga nima berilgan? Aylana markazidan gipotenuzagacha bo'lgan masofa 6ga teng. Va bu masofa ichki chizilgan aylana radiusi bo'ladi. Chunki aylana markazidan tomonga o'tkazilgan perpendikulyar bu ichki chizilgan aylana markazi, aylana radiusi bo'ladi. Demak, ichki chizilgan aylana radiusi 6ga teng ekan. Endi aylana markazidan to'g'ri burchak uchigacha masofani toping. Ya'ni quyidagi masofani topamiz. D bilan belgilangan. Aylana markazidan to'g'ri burchak uchigacha bo'lgan masofa d ni toping. Buning uchun biz quyidagi kvadratni qaraymiz. Kvadrat. Bu kvadratning tomonlari radiusga teng. Chunki mana bu radiusga teng, bu tomoni ham radiusga teng. Hamma kvadratning hamma tomonlari teng bo'ladi. Bu ichki chizilgan aylana radiusiga teng. Va u holda kvadratning diagonalini biz osongina topishimiz mumkin. D teng ildiz ostida 2 r, ya'ni ildiz ostida 2 ko'paytiruv kvadratning tomoni. Biz qarayotgan holda kvadratning tomoni r ga teng. R ning o'rniga 6 ni qo'yib, 6 ildiz ostida 2 ni hosil qilamiz. Shunday qilib ichki chizilgan aylana markazidan to'g'ri burchak uchigacha bo'lgan masofa 6 ildiz ostida 2 ga teng ekan. Navbatdagi masala, 6-chi masala. To'g'ri burchakli uch burchakka ichki chizilgan aylana urinish nuqtasida gipotenuzani 3 va 10 ga teng kesmalarga ajratadi. Aylana radiusini toping. Demak, to'g'ri burchakli uch burchakka ichki aylana chizilgan ekan. Aylana gipotenuzaga urinish nuqtasida uni 3'den 3 ve 10 ga teng bo'lgan kesmalarga ajratadi. Bu berilgan bizga. Endi uch burchakning tomonlarini, dastlab uch burchakning tomonlarini topamiz. Buning uchun biz quyidagilarni sezib olamiz. Xo'p, CB'ni A bilan belgilaylik, A katet bo'lsin. AC B katet bo'lsin. Yuqorida aytib o'tganimizdek, mana bu kesma C nuqtadan aylanaga urinish nuqtasigacha bo'lgan masofalar R ga teng, ya'ni ichki chizilgan aylana radiusiga teng. B nuqtadan aylananing gipotenuzaga urinish nuqtasigacha bo'lgan masofa 3 ga teng. U holda B nuqtadan aylananing mana bu katetga urinish nuqtasigacha bo'lgan masofa ham 3 ga teng bo'ladi. Xuddi shuningdek, mana bu kesma 10 ga teng bo'lganligi sababli quyidagi kesma ham 10 ga teng bo'ladi. Bu holda biz A katet R qo'shib 3 ga teng ekan, 3 ga teng deb yozishimiz mumkin. Ya'ni A teng R qo'shib 3. B katet R qo'shib 10 ga teng. A gipotenuza esa 10 qo'shib 3 13 ga teng. Endi biz Pifagor teoremasidan foydalanib quyidagi tenglikni yozishimiz mumkin. A kvadrat R plus 3 ni kvadrati plus B kvadrat R plus 10 ni kvadrati teng C kvadrat gipotenuzaning kvadrati. Xo'p, qavslarni ochamiz. Endi sodalashtiramiz. R kvadrat qo'shib R kvadrat 2 R kvadrat bo'ladi. 6 R qo'shib 20 R 26 R 9 qo'shib 100 109 169 ni chap tomonga o'tkizsak minus 60 qoladi. Bu tenglamani 2 ga bo'lamiz. Natijada quyidagi tenglamani hosil qilamiz. Ha, bu kvadrat tenglamani yechib biz uning ildizlarini topamiz. Ildizlari 2 va minus 15 ga teng. Radius manfiy bo'la olmaydi, demak minus 15 qanoatlantirmaydi. Javob R barobar 2. Shunday qilib uch burchakka ichki chizilgan aylana radiusi 2 ga teng ekan. Navbatdagi masala,
7-chi masala. To'g'ri burchakli 3 burchak katetlarining gipotenuzadagi proyeksiyalari 9 va 16 ga teng. 3 burchakka ichki chizilgan aylana radiusini toping. Va masalani yana qaytadan o'qiymiz. To'g'ri burchakli 3 burchak katetlarining gipotenuzadagi proyeksiyalari 9 va 16 ga teng. Proyeksiyalar deganda nimani tushunamiz? S nuqtadan gipotenuzaga banallik tushiraylik. Balandlikning asosi gipotenuzani ikkita kesmaga ajraydi. Mana A katet tomonidagi qismi A katetning gipotenuzadagi proyeksiyasi deb yuritiladi. Ikkinchi qismi B katet tomonidagi qismi B katetning gipotenuzadagi proyeksiyasi deb yuritiladi. Va masalani yechamiz. A katetning proyeksiyasi 9 ga teng. B katetning proyeksiyasi 16 ga teng. Dastlab A katetni topaylik. A katet 9 ko'paytiruv gipotenuza, ya'ni S ga 9 S ga teng. Shu formuladan foydalanib biz A katetni topamiz. Gipotenuza 9 qo'shib 16 25 ga teng. Demak S ning o'rniga 25 qo'yamiz. 9 ko'paytiruv 25. Ildiz chiqaradigan bo'lsak, A teng 9 dan 3 chiqadi, 25 dan ildiz ostida 25 dan 5 chiqadi. Demak A 3 ko'paytiruv 5 15 ga teng ekan. Endi B katetni topamiz. B katet 16, ya'ni B ning o'zining proyeksiyasi ko'paytiruv gipotenuza, ya'ni 16 S ga teng. Mana shu formuladan foydalanamiz. Yana S ning o'rniga 25 yozamiz. Buni hisoblamasdan ildiz ostida tenglikni ikkala tomondan ildiz chiqaramiz. U holda B teng 16 dan ildiz chiqarsak 4 hosil bo'ladi. 25 ning ildizi 5 bo'ladi. 4 kere 5 20. Demak, B katet 20 ga teng ekan. Endi ikkita katetni bilgan holda biz gipotenuzani, biz proyeksiyalar yig'indisidan foydalanib topamiz. 9 qo'shib 16 25 ga teng. Yuqorida ham aytib o'tdik buni. Endi 3 burchakka ichki chizilgan aylana radiusini topamiz. Yana mana shu formuladan foydalanamiz. 1 taqsim 2a plus b minus c. Bu yerda c gipotenuza, a va b'lar katetlar. Topilgan qiymatlarini bu formulaga olib kelib qo'yib, biz r teng 5 ni hosil qilamiz. Shunday qilib 3 burchakka ichki chizilgan aylana radiusi 5 ga teng ekan.